hesaplayın. Quyidagi misallarni ko'rib chiqamiz. Birinchi misol 4 sinus 15 gradus kosinus 15 gradus. Biz bu ifodani quyidagicha ko'rsatib yozamiz. Teng 2 ko'paytirilgan 2 sinus 15 gradus ko'paytirib kosinus 15 gradus. Mana bu ifodaga biz quyidagi formulani qo'llaymiz. 2 sinus alfa ko'paytirib kosinus alfa teng sinus 2 alfa. Yuqorida biz buni o'rniga sinus 2 alfa o'rniga mana bu ifodani yozgan edik. Endi bu ifodani sinus 2 alfa bilan almashtiramiz. Bu holda mana bu teng bo'ladi 2 ko'paytirilgan bu sinus 30 gradus bo'ladi. Ya'ni 2 ko'paytirib 15 30 gradus. Sinus 30 gradus 1 taqsim 2 ga teng. Demak teng bo'ladi 2 ko'paytirib 1 taqsim 2. Demak javob 1 ga teng ekan. Shunday qilib mana bu ifoda 1 ga teng. Navbatdagi misol, mana bu misolni ko'ramiz. Bu yerda mana sinus ko'paytirib kosinus. Bu yerda biz mana bu formulani ishlatishimiz mumkin. Va tenglikni 2 ga bo'lib yuboraylik. Bu holda sinus alfa ko'paytirib kosinus alfa teng 1 taqsim 2 sinus 2 alfa bo'ladi. Buni o'rniga biz 1 taqsim 2 sinus 2 alfani almashtirishimiz mumkin. Bu holda mana bu ifoda teng bo'ladi. Bir taqsim 2. Bundan tashqari 22 gradus 30 minut. Bu degani 22 bütün 10'dan 5 gradus degani. 22 bütün 10'dan 5 gradus. Demek bir taqsim 2. Bir taqsim 2 sinus. 2 alfa. Bunun alfanın orunda bizde 22 gradus 30 minut. Yani 22 bütün 10'dan 5 gradus kelyapti. Bunu 2'ye köpaytırsak 45 gradus bo'ladi. Sinus 45 gradusda ildiz ostida 2 taqsim 2 ga teng. Demak javob ildiz ostida 2 taqsim 4. Shunday qilib bu ifoda ildiz ostida 2 taqsim 4 ga teng ekan. Navbatdagi misol, mana bu misolni ishlaymiz. Dastlab buni soddalashtirish uchun biz kosinusni quyidagicha yozamiz. İkinci ko'paytiruvchini. Kosinus 5pi ni biz 6pi minus pi deb yozib olamiz. Taqsim 12. Buni ham yozishimiz mumkin. Kosinus 6pi ni 12 ga bo'lsak pi taqsim 2 minus pi ni 12 ga bo'lsak pi taqsim 12. Bu keltirish formulasidan foydalansak bu sinus pi taqsim 12 ga teng bo'ladi. Shunday qilib mana bu ifoda teng ekan 8 ko'paytiruv kosinus pi taqsim 12 ko'paytiruv sinus pi taqsim 12. Yana mana bu formuladan foydalanamiz. Kosinus alfa ko'paytiruv sinus alfa. Uning o'rniga 1 taqsim 2 sinus 2 alfani yozishimiz mumkin. Bu holda bu teng bo'ladi 8 ko'paytiruv 1 taqsim 2 sinus, faqat bu yerda o'rnini almashgan, sinus bilan kosinusni o'rnini almashgan. Ahamiyati yo'q, ko'paytiruvda o'rnini almashtirish mumkin. Bu teng bo'ladi sinus pi taqsim 12 ni 2 ga ko'paytirsak, pi taqsim 6 bo'ladi. Sinus pi taqsim 6 1 taqsim 2 ga teng. Bu mana buni soddalashtiramiz, 4 qoladi. 4 ko'paytiruv 1 taqsim 2 2 ga teng. Shunday qilib mana bu ifoda 2 ga teng ekan. Navbatdagi misolga o'tamiz. Mana misolga o'tamiz. Bu yerda ham 22 gradus 30 minut bu 22 bütün 10'dan 5 gradus. Bu formula, bu ifoda quyidagi formulaga tushadigandek ko'rinadi. Kosinus kvadrat alfa minus sinus kvadrat alfa teng kosinus 2 alfa. Lekin mana birinchi o'rinda sinus yozilyapti. Shuning uchun kelinglar dastlab o'rnini almashtirib olaylik buni. Teng minus kosinus kvadrat 22 gradusu 30 minut minus sinus kvadrat 22 gradusu 30 minut.
30 minut. Teng. Ana endi mana bu formulaga tushyapti. Kosinus 2 alfa bilan almashtiramiz. Bu yerda alfaning o'rnida 22 gradus 30 minut, ya'ni 22.5 gradus kelyapti. Minus kosinus buni 2 ga ko'paytirsak 45 gradus bo'ladi. Kosinus 45 gradus izosda 2 taqsim 2 ga teng. Shunday qilib bu ifoda minus izosda 2 taqsim 2 ga teng ekan. Navbatdagi misol, 5-chi misolga o'tamiz. Tangens 15 gradus taqsim 1 minus tangens kvadrat 15 gradus. Bu yerda quyidagi formuladan foydalanamiz. 2 tangens alfa taqsim 1 minus tangens kvadrat alfa teng tangens 2 alfaga. Mana bu formuladan foydalanamiz. Bu yerda e'tibor beradigan bo'lsak, alfaning o'rnida 15 gradus kelyapti. Mahraj bir xil. Alfaning o'rniga 15 gradus qo'ysak kelib chiqadi. Fakat suratda mana bu 2 bu yerda yetishmayapti. Buning uchun kelinglar 2 ni yozib olamiz mana bu yerga. Yoki bo'lmasa mana bunday formulani qo'llaymiz. Bu tenglikni 2 ga bo'lib yuboradigan bo'lsak teng 1 taqsim 2 bu tangens 2 alfani hosil qilamiz. Demak mana bu ifodaning o'rniga mana buni yozishimiz mumkin. Bu holda bu teng bo'ladi. 1 taqsim 2 ko'paytiruv tangens alfaning o'rnida 15 gradus kelyapti. 15 gradusni 2 ga ko'paytirsak 30 gradus bo'ladi. Teng 1 taqsim 2 ko'paytirib tangens 30 gradus 1 taqsim izosda 3 ga teng. Demak javob 1 taqsim 2 izosda 3 ga teng. Shunday qilib bu ifoda 1 taqsim 2 izosda 3 ga teng ekan. Navbatdagi misol mana bunga o'tamiz. Mana e'tibor beradigan bo'lsak bu misolda mana bu ifodaga o'xshash tomonlari ko'p. Tangens, tangens kelyapti. Alfaning o'rnida pi taqsim 6. 1 minus tangens kvadrat alfa. Bu ham 1 minus tangens kvadrat pi taqsim 6. Faqat almashgan buni surati mahrajim, buni mahraji suratda bo'lib qolgan. Deb shunga keltiramiz. Buning uchun biz bu ifodani quyidagicha yozaylik. 1 taqsim tangens pi taqsim 6. Taqsim 1 minus tangens kvadrat pi taqsim 6. Ana endi mahrajdan, mahrajga e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu ifodaning o'zi. Demak, mana bu formulani qo'llasak bo'ladi.